Nexia 3 mashinasiga 12 to'rtinchi pozitsiya diskasini ichini qoraytirib, yuz qismdan шлифовка qilib o'rnatamiz. Okalar, ko'rishinglar mumkin, uzuni заводской holatda turibdi. Biz bu 12 diskani Nexia 3 mashinasiga o'rnatamiz. Ish jarayonlarini kuzatib boringlar. Videoni oxirida Nexia 3 mashinasiga qanaqa turganini ko'rib, bitta baho berib ketasizlar. Aka, faqat to'g'risini aytasiz. Nexia 3 mashinasiga biz qo'yib bergan 12 diska qanchalik yarashgan? Bitta ko'ring. 12si 15 размер diskasini ichini qoraytirib, yuz qismlarini шлифовка qilib qo'yib berganmiz. Mashinamiz rangiga diska ancha yarashdi. Akamizni o'zlariga ham yoqdi. И o'zlari bizga заказ bergandilar. Заказ asosida akamizga tayyorlab berdi. Agar yoqqan bo'lsa, kommentda o'z javoblaringizni qoldirib ketasiz.